Lamintadan новинка modeldagi туфелька larimizni обзор ini davom ettiramiz, qizlarjonlar. Bular narxlari aralashma narxlarda, har xil расцветка, har xil modeldagi tuflilarimizni topsanglar va shunaqa insonlarni orqasi ochuv туфелька si ham bor и orqasi yopiq variantdagilari ham topsanglar bo'ladi-da, bor. Bularimizni ham qaranglar, hammasi bir-biridan chiroyli. Bularni ko'rsanglar, hammasini olginglar kelib qoladi. Необычный ligini qaranglar. 35dan boshlanadi размер i. Hammasi chiroyli. Labutinlarni qaranglar, qanaqa chiroyli. Богатый turadi oyoqda. Qaranglar. Шлёпка larimiz ham bor Chanelda. Jasminlarimiz.